Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilarimiz va Usta Ravshan kanali a'zolari. Mana yana bir yangi obyektimizni boshladik. Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Tinchlik mahallasida. Kimni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariya yozib qoldiring. Mana mohir ustalarimizdan mana shu uyni bitiryapti ana. Noldan o'zi qilib chiqqan, bir o'zi ana shu ustani. Gördü. Hamdi. Sog'lash, hech mazalasi ketdi ichkariga. Ustalar oldiga kiralik, qanday ishlar qilyapti ustalar. Ishga ishlarimizni boshladik, azizlar. Kanalimizni kuzatib boring, yangi bo'lganlar obuna bo'lishni unutmang. Mehr ko'z kasb ustalari, Hunarmand TV, Usta Ravshan, Mohir ustalar kanali a'zolari hammasi shu yerdalar. Qo'shni ustalar keldi, qo'shni ustalar hasharga. O'xshatdida hech. Hasharga qo'shni ustalar keldi. Kelib qolgan edi, boshladik. Чистотка ishlari bo'lyapti mana bu yoqda. Hamma narsasini. Ha, shunga syomka o'tsa bo'ladi, video qilaylik. Bo'ladi. Ishlarni. Aboy ham qildinglar. Hamma narsani. Egasi kimdi? Shohray. Nosir. Shohhi, shohhi. Ha, Nosir. Shoh, shoh. Shohri Nosir o'g'li. Firma, firma. Firma. Ha, ha, ha.